Ro'zg'or kamini yopmoqlik uchun yuguradi, yeladi erkak. Chumolidek topganin halol uyga olib keladi erkak. Sovuq o'tsa suyagigacha chidab ishlab xo'rsinar erkak. Uyga kelib olovga emas, mehringizga sinar erkak. Bomdod mahal g'aflat bosma deb uyg'otuvchi azondir erkak. Har mushkulga bir yechim topgan adolatli mezondir erkak. Tog'ni talqon qilishga qodir, ishq o'tidan mast bo'lsa erkak, yulduzlardan marjon taqidir, muhabbati rost bo'lsa erkak. Vatan, nomus, oru sha'nimiz qo'riqlovchi g'ururdir erkak. Tinchlik borki sig'ar ko'ngilga, xursandchilik sururdir erkak. Muhabbatdan kuch olmog'ini aytmay turib quturar erkak. Bir shirin so'z mehringiz uchun dunyoni tiz cho'ktirar erkak. Gul ayollar qancha bo'lsa ham hurmatlashga loyiqdir erkak. Alloh bergan eng katta tuhfa, katta sovg'a tortiqdir erkak.